kichikligimda ota-onam o'tib ketishgan. Akam menga ham ota ham ona o'rnida edi. Qiynalib-qiynalib meni odam qilgan. O'zlari o'qimagan bo'lsa-da meni o'qitgan. Ota-onam ukanga g'amxo'rlik qil deb u kishiga vasiyat qilganlari uchun og'ir mehnat qilib bo'lsa-da meni hech nimaga zo'riqtirmay katta qildilar. 28 yoshida uylandilar. Ikki farzandlik ham bo'lishdi. Akam meni juda yaxshi ko'rardilar. Gohida yangam hazillashib, "Akangiz mendan ham ko'proq sizni yaxshi ko'radi," der edi. Nima topsalar menga ilinardi. Meni uylantirish niyatlari bor edi. Hammasi o'sha kunlardan boshlandi. Dastavval ancha toblari qochib, bir necha kun ishga chiqmadilar. Keyin bir kun hushidan ketdilar. Shifoxonaga olib bordik. Doktor ko'zimga boqib, tashvishli nigohda bittagina so'z aytdi. Rak. Men umrimda bundan dahshatli so'zni eshitgan emasman. Butun vujudim muzlab ketdi. Bir necha kun o'zimga kela olmadim. Akam, "Bu haqda yangang bilmasin," dedi. Doktorlar, "Umid juda kam, deyarli davosi yo'q," deyishdi. 99%ga. 1% umid bor ekan-ku deb Xudoga shukr qildim. Doktorlar, "Agar operatsiya qilinib, ilik ko'chirib o'tkazilsa, uni saqlab qolish mumkin," deyishdi. Yangam bilib qolib yig'ladi. Jiyanlarim hali yosh. Ular biz kabi otasiz o'smasligini Allohdan so'rardim. Akam ularga kerak edi. Suyak ko'chirib o'tkazishsa, faqat meniki unga mos kelishi mumkin. Yagona muammo bu operatsiya tufayli mening hayotimga xavf tug'ilishi mumkinligi edi. Men hali yoshman, uylanmaganman. Akam uchun shunday qilishim kerak edi. Doktordan bu haqda akamga aytmasligini so'radim. Operatsiya kuni yaqinlashardi. Lekin xotirjam edim. Axir jondan ortiq jigarim akamni saqlab qolishim mumkin edi. Akamga donor topilganini aytishdi. Biroz sevindilar. Oxirgi oyda akam ancha qiynaldi. Ayniqsa bolalarni ko'rganida boshqacha ezilardi. Bildirmasa-da mendan berkita olmaydi. Bir vaqtlar meni och qolmasin, kiyimi but bo'lsin deb yelib yugurganida, kasal bo'lib qolganimda, kechasi bilan boshimda bedor o'tirib chiqqanlarida nigohida shu qo'rquv bor edi. "Eh, akajon, siz hali yashaysiz. Axir men borman-ku." Nihoyat o'sha tong otdi. Inshaalloh bu tong akamga yangi hayot ato etadi. Men nasib qilgan bo'lsa yashayman. Shifoxonaga kelsam, doktor akamni palatasi yonida o'ychan turardi. Salomlashdim. Operatsiyaga tayyorligimni aytdim. Doktor, "Endi operatsiyaning foydasi yo'q," dedi. "Akangiz olamdan o'tdi. Bandalik uka, bardam bo'ling." Doktorning bu gaplaridan tanamdan sovuq ter chiqib ketdi. O'tirib qoldim. Doktor akamni kechagi bir kunlik dorisini ichmaganligini, yarim tunda joni uzilganini aytdi. Qo'limga qog'oz tutqazdi. Yig'lab yubordim. Bor ovozim bilan yig'ladim. Ko'zimda yosh bilan akamning so'nggi yozuvlarini o'qidim. "Ukaginam, sendan roziman. Tugab bo'lgan odam uchun hayotingni xavf ostiga qo'yishning keragi yo'q. Yangang va jiyanlaring senga omonat. Xudo yor bo'lsin." Akam bilgan ekan. "Eh, akajon, sizga bir martagina g'amxo'rlik qilmoqchi edim. Sizni qanchalik yaxshi ko'rishimni isbotlamoqchi edim. Baribir siz meni ko'proq yaxshi ko'rar ekansiz."